Assalomu alaykum mahalladoshlar. Bugungi ma'lumotlarimiz albatta siz uchun foydali bo'ladi. Jamshid aka, umuman tozalik va ozodalik oyligi boshlanish arafasida bu oylik qanday o'tkaziladi bu yil? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari tomonidan 2025-yil 14-oktyabrda mahalla tizimidagi islohotlar yangi bosqichga olib chiqish masalalariga bag'ishlangan kengaytirilgan yig'ilishlarida tozalik va ozodalik oyligini mahallalarda o'tkazish bo'yicha topshiriqlar belgilab berdilar. Mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida Respublika mahallani qo'llab-quvvatlash kengashining majlis bayoni bilan fevral va mart oylarida tozalik ozodalik oyligini o'tkazish belgilab olindi. Mazkur oylik doirasida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tamoyillari asosida har bir mahallada, har bir ko'chada, har bir xonadonda qilinadigan ishlarimiz rejasi shakllantirildi. Bugungi kunda ushbu rejalar asosida ishlarni boshlash arafasidamiz. Xabaringiz bor, bahor yaqin, qolaversa Ramazon oyi yaqin. Ushbu oylarni munosib kutib olish maqsadida mahallalarimizda har hafta shanba va yakshanba kunlari ommaviy hasharlar tashkil etishni rejalashtirib olganmiz. Bugungi kunda xususan yakka tartibdagi xonadonlarimiz mavjud bo'lgan 3.850.000 ta xonadonlarimiz bor. Ushbu xonadonlarimizda ta'mirlash va tozalash ishlarini tashkil etishni rejalashtirib olganmiz. Xususan obod ko'cha tamoyili asosida 159.000 dan oshiq mahallalarning ichki ko'chalari mavjud. Bugungi kunda ushbu ko'chalarda ham obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlarini tashkil qilamiz. Qolaversa mahallalarimizda 10.221 ta qabristonlar mavjud. Ushbu qabristonlarda ham obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlarini tashkil qilamiz. Jamshid aka, bahor oyida, ya'ni bahor mavsumida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ham juda katta ko'lamda ishlar amalga oshiriladi-da. Albatta. Nechta ko'chat o'tkazish rejalashtirilgan bu yil? 25-yil bahor va kuz mavsumlarida 46 milliondan oshiq daraxt va mevali, manzarali daraxt ko'chatlari va bo'ta ko'chatlarini mahallalarda aholi tomorqalari atrofida ekishga erishdik va bugungi kunda ushbu tadbirni davom ettirish maqsadida joriy yil bahor mavsumida ham 20 milliondan oshiq mevali, manzarali va bo'ta ko'chatlarni ekishni rejalashtirib olganmiz. Ushbu tadbirlarni mana tozalik, ozodalik oyligi doirasida ko'tarinki ruhda tashkil qilamiz. Jamshid aka, yana bir savol. Mana katta raqam aytdingizda, o'tgan yili Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 46 million. Bu juda katta raqam. Va agar mana shu 46 million ko'chatni hammasi unib o'sib daraxtga aylansa, tasavvur qiling, yurtimiz qay darajada obod, qay darajada chiroyli bo'ladi va yashillik bilan qoplanadi. Xo'sh, mana shu 46 million ko'chatni bugun qanchasi tutib ketdi, qanchasi unib o'sayapti? Bu yilgi reja qanday? Ya'ni ko'chat ekyapmiz, daraxt o'tkazayapmiz, lekin uni parvarishi jarayoni qanday amalga oshadi? Ushbu ekilayotgan daraxt ko'chatlari albatta Yashil makon platformasi mavjud. Ushbu Yashil makon platformasiga kiritiladi va uni tutib ketishi nazoratga olinadi. Yana bitta masala, mana yuqorida aytib o'tdim, 159.000 dan oshiq ko'chalarimiz bo'ladigan bo'lsa, ushbu ko'chalarga ekiladigan daraxt ko'chatlari har bir ko'cha mahalla yettiligiga, ya'ni 56.000 dan oshiq mahalla yettiligi a'zolari bo'ladigan bo'lsa, mahalla yettiligiga ushbu ko'chalar biriktirilgan. Ushbu daraxtlarni ekilishidan tortib, uni unib ketishigacha ushbu mahalla yettiligi mas'ul hisoblanadi. Undan tashqari aholi tomorqalari atrofiga ekilgan ko'chatlarimiz albatta aholining o'z parvarishi bilan amalga oshiriladi. Jamshid aka, rahmat ma'lumotlar uchun, savollarga javoblar uchun rahmat. Ishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat sizlarga. Albatta bugungi ko'rsatuvimiz, bugungi suhbatimiz siz uchun foydali bo'ldi deb umid qilamiz. Keyingi loyihalarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.